Men Usmonjonov Husniddin Nukus davlat texnika universitetining 3-bosqich talabasiman. 2023-yili Namangan viloyatidan davlat granti asosida ushbu universitetga talabalikka tavsiya etilganman. Men bolaligimdan IT va robototexnika sohasiga juda ham qiziqqanligim sababli ushbu universitetni tanlaganman. Men ushbu universitetda faqatgina o'qish bilan cheklanib qolmasdan, bo'sh vaqtlarimda sportning para-powerlifting turi bilan muntazam ravishda shug'ullanib kelmoqda. Mana misol uchun o'tgan yili Misr davlatining Qohira shahrida bo'lib o'tgan Butunjahon chempionatida 72 ta davlatdan juda ham mohir sportchilar ishtirok etishdi. Ushbu musobaqa juda ham qizg'in va hayajonlarga boy bo'ldi. Ushbu musobaqada ishtirok etib, nufuzli 2-o'rinni qo'lga kiritdim. O'tgan yili dekabr oyida 5-Para Osiyo o'yinlari bo'lib o'tdi. Birlashgan Arab Amirliklarining Dubay shahrida. Ushbu musobaqada ham 2-o'rinni qo'lga kiritdim. Ushbu musobaqa ham juda ham hayajonli. Osiyo bo'yicha umumjamoa hisobida 1-o'rinni qo'lga kiritdi. 125 ta oltin medal bilan Osiyoda tengsiz bo'ldi O'zbekiston. Toshkent shahrida O'zbekiston chempionati bo'lib o'tdi. Ushbu musobaqada 97 kg vazn toifasida qatnashgan holatda 199 kg natija bilan kattalar bo'yicha 1-o'rinni qo'lga kiritdim. Hamda yil oxirida bo'lib o'tadigan xalqaro musobaqaga yo'llanmani qo'lga kiritdim. Men ushbu kichik natijalarimni munosib baholagan holatda kuni kecha 30-iyun yoshlar kuni munosabati bilan Umid Uchquni ko'krak nishoni bilan taqdirlandim. Ushbu mukofotdan ruhlangan holatda kelgusidagi musobaqalarda, xalqaro arenalarda juda ham yaxshi natijalarni qayd qilib, davlatimiz bayroqlarini ko'klarga ko'tarishga va'da beraman. Menga ushbu ko'krak nishoni juda ham katta motivatsiya berdi. Ushbu natijalarga erishishim uchun yaqindan yordam bergan universitetimiz rahbariyatiga, professor ustozlarimizga hamda murabbiylarimga ko'pdan ko'p minnatdorchiliklar bildirib qolaman.